Prezident qoidalarni mensimay tarala bedod qilib yurgan fuqarolarni hatto nomma-nom sanadi. Qoidabuzarliklar sonini eshitsang, kepalaging uchadi. E'tibor bering, Yunusobod tumanidagi 17-mavzu yashovchi haydovchi Ruzmetov 2021 yilda o'zida 133 marotaba qoida buzarlik sodir etgan. Yuqori Chirchiq tumani Yassaviy mahallasida yashovchi haydovchi Raimov 2021 yil 11 oyida 37 marotaba qoida buzarlik sodir qilib, oxir oqibatda jiddiy avariya sodir etgan. Bunday qo'pol qoida buzarliklarga jazo muqarrarligini ta'minlash vaqt soati kelmadimi degan savol bermoqchiman. Oxir oqibatda jiddiy avariya sodir etgan. Bunday qo'pol qoida buzarliklarga jazo muqarrarligini ta'minlash vaqt soati kelmadimi degan savol bermoqchiman. Keyingi topshiriq esa haydovchi. Qadrli yurtdoshlar, assalomu alaykum deymiz hammaga. Prezidentimiz mana nomma-nom sanagan qoida buzarlar. Bizda hozir ko'plab noroziliklar bo'lyapti. Bu yo'llarda fotoradarlar ko'payib ketganligi, shtraflar, bu jarimalar nimasi ortib ketganligi. Shu to'g'risida mashina minayotgan shu nimalarimiz, haydovchilarimiz noroziliklariga ko'plab quloqimizga eshitilyapti. Bu borada bizga bu noroziliklarni ma'qullamagan bo'lardik. Nimagaki mana prezidentimizning o'zi nomma-nom sanadi. Bu qoida buzarliklarni sonini eshitsangiz, mana o'zingiz aqldoningiz hech gap emas. Bunday holatlar shunday nima jarimalar nimasi ko'tarilganligi, yana shu yo'llarda fotoradarlarning ko'plab bo'layotganliklari, shu barchalariga qaramasdan shuncha qoida buzarliklar uchrayapti. Yana ko'plab yana avariyalarga ham ko'zimiz tushyapti. Videolar nimada Telegram dasturlarida ko'plab yo'liqyapti bizaga. Bu video murojaat qilamiz buni haydovchilarimizga. Har kimni joni o'ziga shirin deydi. Xo'p, mayli, mashinani tezligini oshirib haydar ekansan, o'zingni hayoting o'zing javob berasan. Lekin mashinani boshqara olmay qolgan paytingda-chi? Yo'lni chetida ketayotgan fuqarolar yana yo'lda o'zining xavfsizligini ta'minlab, me'yorida haydab kelayotgan yana boshqa mashinalardagi haydovchilarchi? Bu joyda yo'lga chiqyapmizmi? Biz o'zimizni emas, barchaning jonini qadrlashimiz kerak. Nima deymiz? Bu haydovchilarimizga ehtiyotkorlik choralarini ko'rishlarini, xuddi shu aytganimizdek jon shirin deganlardek, hammani jonini o'zimizni jonimiz kabi qadrlashimiz kerak. Agarda shu haydovchilarimizga yana aytamiz, bu jarimalar miqdori oshganligidan agar norozilik bo'lsa, belgilangan tezlikda, belgilangan qoidalarga rioya qilgan holda yo'lda yuraylik. Na bizaga dan xodimlari, na GAI xodimlari birontasi ham jarima solishga hech qanday haq-huquqqa ega emas. Agar biz me'yorda belgilangan o'sha qoidalarni buzmasdan yo'lda harakatlansak, bizga hech qanday jarima belgilanmaydi. I yana bizga hech qanday xavf-xatarga ham unchalik nima bo'lmaymiz. Xavf-xatardan sal xoliroq bo'lgan holda yo'lda mashina haydagan bo'lardik. Agar qoidalarni buzmasdan belgilangan tezlikda yuradigan bo'lsak. Balkim bu haydovchilarimizga bu video murojaatim yoqmasligi mumkin. Lekin bir chetdan o'ylab ko'ring. Haydovchi emas, oddiy fuqaro sifatida. Xo'p, sizning mashinangiz yo'q, siz haydovchi emassiz. Oddiy fuqaro sifatida bu so'zlarni yana bir eslab o'zingizga qandaydir bir kerakli nima olsangiz, biz albatta bu harakatlarimizdan, bu tayyorlayotgan videolarimizdan albatta xursand bo'lamiz. Negaki
Allah bergan canını asrashimiz kerak, bunu qadrlashimiz kerak. Bu canımız bir madde veriladi. Maşinani sal qattiq haydayman deb o'lib ketishimiz hech gap emas. O'lib ketsak hammasi tugadi, maşina ham ketadi, boshqasi ham, hammasi qoladi, ketadi. O'lib ketganimiz qoladi xolos. Shuning uchun bu canını qadrlaylik. So'zlarimiz biroz og'irroq bo'lsa-da gapirishga majburmiz. Ya'ni birgina o'zini bosib olmagan qoidalarga amal qilishni yoqtirmaydigan shaxslar sabab begunoh insonlar jabr ko'rmoqda yoki bu dunyoni erta tark etmoqda. Tasavvur qilyapsizmi? Bugun erta tongda ko'chaga chiqqan soppa-soq inson uyiga qaytmayapti. Qaramog'idagi farzandlari yetim bo'lib qolmoqda. Yana kimdir farzand tog'ida kuymoqda. Qadrli yurtdoshlar, jarimalar miqdori oshganligidan norozilik bildirayotgan haydovchilarimiz qoida buzmasdan yurishsa albatta jarima to'lashmaydi. Hammangizga katta rahmat. Birorta namuna qilib ko'rsatadigan joy yo'qligini aytgan davlat rahbari har bir hududga 1-iyulga qadar keskin o'zgarish qilmasa qat'iy chora ko'rishini aytdi. Endi Toshkent shahrida raqamli yo'l harakatini boshqarish va xavfsizligini ta'minlash tizimini joriy etish to'liq shahar hokimiyati tasarrufiga o'tkaziladi. Ortiqxo'jayev, Toshpulatov yil yakuniga qadar poytaxtning 300 ta chorohasining, kelgusi yilda esa yana qolgan 300 ta chorohasini raqamli tizimga o'tkazishi shart. Hozirgi axborot texnologiyalarida ham bor, ichki ishlarda ham bor. Transport vazirligida ham shu tizim go'yoki bor. Ushbu tizimning takrorlovchi yoki ishiga aralashadigan strukturalarni hammasini yopish kerak. Bo'lishi mumkin emas. Transport vazirligi ham Shermatovga ham o'ng qulog'ing bilan chap quloq yopib tashlasin shu ham odamlarni. Bitta shahardan so'rayman shahar bo'yicha. Shermatov, sanda ham odam bor, bekordan bekor. Hammasini yo'q qilasan. Chiroyli shahar ishiga biz faqat yordam beramiz, aralashmaymiz. Prezident selektorda odamlar uchun qiziq bo'lgan yana bir muhokama rejasi borligini ma'lum qildi. Kelgusi hafta avtomobil sozligini ham ko'rib chiqamiz. Odamlar norozi. Biz to'lab qo'yganmiz, mashinani ber, ey janob davlat rahbarlari deyapti. Nimaga desangiz, talab, xudoga shukr, iqtisodiyotimiz rivojlanyapti, odamlar mashinaga talab oshib boryapti. Lekin shu bilan birga biz yo'l harakati tizimini xavfsizligini ta'minlash bo'yicha albatta mutlaqo boshqacha choralarni ko'rishimiz kerak.